Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Ayol organizmi uchun eng foydali 4 tosh bilan tanishing. Demak, 1 olmos. Litoterapevtlar aynan shunday toshli uzuk va bilaguzuklarni yuqori nafas yo'llari va asab tizimi xastaliklaridan aziyat chekuvchi ayollarga tavsiya etishmoqda. 2. Qahrabo. Bu toshdan munchoq qilib bo'yinga taqib yurilsa, homiladorlikdagi toksikozni yengishga ko'maklashadi. Shuningdek, bunday nozik pallada kechadigan gormonal o'zgarishlarni ham oson o'tkazishga ko'maklashadi. 3. Yoqut. Homiladorlikda buyrak og'riqlari bezovta qilsa, bo'yinga kumush gardish va yoqut ko'zli taqinchoqni, bosh og'riqlarida esa oltin gardish va yoqut ko'zli taqinchoqlarni taqib yurish tavsiya etiladi. 4. Lajvard. Lajvard qadimdan aql va tanani mustahkamlovchi tosh hisoblangan. Migren xastaligini yengillatib, uyquni yaxshilaydi. Undan tayyorlangan taqinchoqlarni har kuni taqib yurish ko'z ravshanligini oshiradi. Ko'ryapsizmi, qadrli erkaklarimiz, ayollarimiz bekordan bekorga tilla yoki boshqa qimmatbaho munchoqlarga o'ch emas, ular o'z sog'liklari haqida qayg'urishadi. To'g'ri emasmi? Albatta, bu hazil. Doimo sog'-salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling, zeroki siz kimlargadir keraksiz. E'tiboringiz uchun rahmat.